Zo'r bo'lardi, yiqilsam yugurib otam kelardi. Bir erkalab o'pardi, yiqilganim shu on unutardim. Eslayman o'sha damlarni, burchakka bekinib devorga chizardim. O'yinchoqlarim faqat buzardim, yangi yilda kuni bo'yi archa bezardim. O'sha eski bog'cha, opam uxlamoqchi, men esa qochmoqchiman, qizlar aytmoqchi. Lekin baribir qochardim, befoyda ushlash, hech kimga yoqmasdi обед da uxlash. Hamma yasardi pistolet буханка dan, bekinmachoq o'ynaganda qochardik bir chekkadan, o'ynardik don don ziki bitta chertkidan, varraklar yasardik aygen paketlardan. Hayajonli xotiralar maktabda ilk kun, tayoqcha chizishni o'rgandim uch kun. Ustozim kirganda aytardik jo'r bo'lib assalomu alaykum. Har kun tayyorgarlik alifbe bayrami, a harfi tushganda she'r yodlagani, qizlar salonga ilk bor kirgani, onalar pul yig'ardi video chaqirgani. Sinfdoshim edi birinchi sevgim, hozir ham qiziq goh kelar ko'rgim.